Mansurbek. Mansurbek. Tandirda yopilgan chuchvara shirin bo'ladimi? Yo Aka, videoga sho'rva olsangiz- bilan birga qilingan chuchvara shirin bo'ladimi? Aka, videoga olsangiz, men gapirmayman. Hamidullo, tandir yopilgan o'rama yaxshi bo'ladimi? Yo non qozonda pishgan o'rama yaxshi bo'ladi? Tandirga yopilgan. Ha? Tandirga yopilgan. Tandirga yopilgan o'rama yaxshi bo'ladi. Piyozdan kompot shirin bo'ladimi? Achchiq bo'ladi. Kompotga qarang. Suzma, ikkita qalampir tashlab qo'ysiz, undan shirin narsa. Kompotga suzma, Bu aka, men olmay videoga. kompotga suzma, qalampir tashlab qo'ysa shirin bo'ladi. Yalog'oz. Kompot. Ayronga bu ko'ra. Bunaqachi? Bunaqa savollar bor. Ana savolga qaytaylik, chuchvara. Mana bu Chuchvara deyman. Seni nima chuchvara deyishadi? Hamidullo aytadi. Nimaga chuchvara deydi? O'zi o'ramami? Ato'g'an qarang, ehson qilinglar, Xudo barakasini bersin deydi. Instagramdagilar bironta gap so'zing yo'qmi? Like, подписка bosishmasin bang'illab. Bunaqa deb qo'ying. Seni yuzingda o'tisholmay like, подписка bosishib yuboradi. Ajob emas. Obunachilarimiz 1 milliard bo'lib ketsin. 1 million deylik. 100 million deylik, obuna. Ha? 10 ming deylik. Bitta layklaringga 1000 so'mdan beraman. Aldayapti. Angola bilan degan like, подписка. Like, подписка bosishsinmi? Nima deganini qilsin. Ayt. Nima deganini qilsin. Bitta подписчик ka 5000 so'mdan beraman, skrinshot tashlasang. Ha, bu YouTube'da like, подписка bosishsin. Xullas. Kommentariy ikkita. Olov bilan yurak bu. Har bittasi ikkitadan. Bitta odam ikkita. 10 mingta odam kommentariy yozsa, 20 ming bo'lishi kerak. Bo'ldi. Natijani ko'ramiz. Agar kim bunday qilamiz? Har bitta like uchun, like uchun 100 so'mdan pul beraman. Menga. Ha. Hamidulloga har bitta kommentariy uchun. Hamidullo, kameraga chiqib. Hamidullo, Menga. senga nechta kommentariy bo'lsa, ashunga 100 so'mdan hisob berib beraman. Mansurbekga har bitta like uchun. Давай mi? Давай. Komment yozinglar. Давай. Like portlatinglar, komment yozmanglar. Давай, Hamidullo. Gapirib qo'y bitta. Gapiramiz. Давай. Bugun nechi? 06 16 05 2026. Bo'ldi. Bugundan boshlandi. Bir oy срок. Давай. Давай. Go.